Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Najina. Sizlar bilan bugun Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi kiber xavfsizlik bo'limi xodimi Xudoynazarov Boburjon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening birinchi savolim: kiber jinoyatchilar ular kimlar va qanday ishlashadi? Kiber jinoyatchilar mana hozirgi kundagi jinoyatchilarni o'zimiz bilamiz. O'g'irlik qiladi yoki bir qanaqadir bir ishlar qiladi. O'shalarni virtual muhitdagi holat, ya'ni axborot texnologiyalari yordamida foydalanib jinoyatni sodir etsa, bular kiber jinoyatchilar deyiladi. Kiber jinoyatchilar turlari ko'p. Ya'ni biz qora shapkali hakerlar deb qo'yamiz. Ya'ni hozirgi kundagisi, lekin ko'pincha bu firibgarlik yo'li bilan qozonadi. Ya'ni hakerlik yo'li bilan emas, odatdagi firibgarlik yo'li bilan insonlarni pullarini, plastik kartalarini yechib olish holatlari kuzatilyapti mana O'zbekiston holatida. Kiber jinoyatchilarni mana phishing deymiz yoki bir ijtimoiy muhandislik yo'llari. Ya'ni bu yerda aynan kiber jinoyatchilikda hakerlik yo'li bilan emas, ya'ni bir insonlarni soddaligi yo'li bilan pul undirish holati kuzatilyapti. Ko'pincha mana shunaqa. Ya'ni o'zini markaziy bank xodimini tanishtirish mumkin, telefon qilib turib. Tanishtirgan vaqtida ko'pchilik fuqarolar bu gaplaridan nimaga tushib qolib, sirasi o'ziga kelgan SMS kodda aytib qo'yishyapti yoki to'g'ri kelgan ilovani o'rnatib qo'yishyapti. Demak, bu kiber jinoyatchilikni mana shu O'zbekistonda tarqalgan turi bu phishing yo'li bilan, ya'ni ijtimoiy muhandislik yo'li bilan yo'li eng keng tarqalmoqda hozirda, eng ko'p tarqalmoqda. Rahmat. Ikkinchi savolim: hozirda kiber jinoyatchilarning qaysi turlari ommalashmoqda va bunga nimalar sabab bo'lmoqda? Bu turlarning tarqalishiga sabab bu kiber jinoyatchiliklar hozir mana bizni yurtimizda yangi kirib kelgan. Ya'ni deylik, kimdir kriptovalyuta orqali pulimizni ko'paytirishimizni bilsak, firibgarlar mana shu yo'ldan foydalanibdi degan. Kriptovalyuta orqali insonlarni ishonchiga kirib, ya'ni kim ulardan pul tashlatib olib, biz sizga ko'paytirib beramiz deb pul tashlatib olib, trading orqali pul topsa bo'ladi deb turib, ularga pulingizni biz ko'paytirib beramiz deb turib, ulardan pul tashlatib olishmoqda. Lekin tashlab bergandan keyin pullarni qaytarib berishmaydi. Bu, ya'ni buni chiqib chiqish sabablari, bu jinoyat turlari yangi, ya'ni O'zbekiston hududida yangi bo'lgani uchun ko'paymoqda. Yangi bo'lgani uchun ishonmasini ko'paytirmoqda faoliyatini. Tushunarli. Sizningcha kiber jinoyatchilar shu o'rinda davom etib boraversa, bu qanday yakunlanadi? Kiber jinoyatchilar bu shu ketishda davom etib ketaversa, hozirgi mana deylik o'sish kuzatilyapti. O'tgan yilga nisbatan hozirgi kunda o'zi ancha barobarga oshib ketgan. Mana 1,5 barobarga oshib ketgan. Ya'ni biz kiber jinoyatni yangi turlari kelib chiqmoqda. Ya'ni bir sun'iy intellekt yordamida hozirgi kunda o'sha ommalashib bormoqda. Biror bir mashhur shaxsni ovozini klonni yasay oladi. Klonni yasayapti degan sun'iy intellekt orqali, o'sha orqali fuqarolar ishonchiga kiryapti. Ya'ni oddiy bir mashhur shaxslar, tadbirkorlar bo'lishi mumkin. Ko'p tanilgan shaxslarni ovozini, o'zini rasmini klonlashtirib turib, ularni nomidan fuqarolar aldash yo'li bilan o'tishyapti. Ya'ni bu yangi turlari keskin ortib ketyapti. Ya'ni bir sun'iy intellekt yo'li bilan yoki bir zararli ilova tarqatish yo'li bilan yoki bir boshqa yo'llar bilan sodir etilganligi uchun bu jinoyatni o'zini nimasini keskin oshib ketyapti. Hozir endi buni asosiy to'xtatib, ya'ni bir foizini kamaytirib qolishimiz yo'li, bizni asosiy maqsadimiz o'sha hozirgi kundagi bo'layotgan ishlar, ya'ni targ'ibot oyligi. Targ'ibot oyligi orqali biz insonlarga, fuqarolarga mana shu narsani yetkazib bera olsak, buni ko'rsatkichi ancha pasayishi kelib chiqadi. Hozirda bank va to'lov tizimlarida kiber jinoyatchilarga qarshi qanday kurash tizimlari ko'rilgan? Hozirda endi biz o'zimiz tavsiya berib turamiz, banklarda o'zlari ham ishlab chiqyapti. Ya'ni bir har bir ilovaga kirgan vaqtida, oldinlari ilovaga kirgan vaqtida tranzaksiyani birdaniga amalga oshirsa bo'ladi, ya'ni kimdir hisob raqamiga birdan o'sha pul tashlab bersangiz bo'ladi. Hozir bu narsa 1-2 soatga cho'zilgan, ya'ni ilovani o'rnatgan vaqtingizda 2 soatdan keyin yoki 1 soatdan keyin pul o'tkazishingiz mumkin. Ungacha o'tkazolmay turasiz. Yoki bir ilovaga kirgandan keyin ilovadan foydalanish uchun ba'zi ilovalarda bu tizim ko'rilyapti. Ilovalardan faqat SMS kod emas, 100 Face ID bilan ro'yxatdan o'tishyapti. Ya'ni Face ID orqali ro'yxatdan o'tib turib, keyin ilovada ishlata olishi mumkin. Oldinlari unaqa emas. Oldinlari faqat SMS kod orqali ilovani o'ziga kirib ketardi. Hozirgi kunda ham bo'la-bo'lak qolgan. Lekin hammasiga mana shu tizimni ommalashtirsa, ya'ni kelgan SMS koddan tashqari har bir ilova kirganda o'zini Face ID bilan yuzini bir tasdiqlab olish rejimini qo'ysa, bu firibgarlikni oldini olishga ancha bir samarali usul deb hisoblayman. Tushunarli, rahmat.
Qanday qilib ushbu turdagi jinoyatlarni oldin olish mumkin? Bu jinoyatlarni oldini olishda mana demak analiz qilib chiqamiz. Analiz qilib chiqqanda bu yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, bu jinoyatlarning deyarli hammasi ijtimoiy muhandislik yo'li bilan kelib chiqyapti. Ijtimoiy muhandislik yo'li qanaqa? Insonni o'zini zaifligidan foydalanadi, ya'ni insonni ishonchiga kirib turib, keyin hujum qiladi. Bunda hozir qaysidir bank orqali tizimni zaifligi yo'q yoki bir kibir xavfsizlik sohasi bo'yicha aynan bir tizimda zaifligi yo'q hozirda. Bu yerda o'zi asosiy omil bu yerda inson omili hisoblanadi. Sababi psixologik hujum qilyapti ularga. Psixologik hujum qilgandan keyin o'zlari xohlab turib kod aytib qo'yishadi yoki bir qaysidir virusni zararli ilova o'rnatib qo'yishadi. Mana shu deylik yutuqli aksiya chiqdi desa, yutuqli aksiyaga kirib qo'yib, plastik ma'lumotlarni berib qo'yadi. Mana shu holatdagina kibir jinoyatlar mana shu turdagilari sodir bo'lyapti. Bularni oldini olish uchun biz mana targ'ibot ishlari olib boryapmiz. Targ'ibot ishlarini keng ko'lamda olib borish kerak, ya'ni hozirgi kundagidek xuddi respublika bo'yicha olib borilayotganda, yana ham bularni davom ettirib olib borishimiz kerak. Qanchalik ko'p bilishsa insonlar kibir jinoyatchilar qanaqa usullardan foydalanishini, ya'ni bir psixologik ong shakllansa, o'shandagina to'xtatib qolamiz bu firibgarlik yo'llarini. Demak, demoqchisiz, bizlar o'zimiz qandaydir tarzda aybdor desak ham bo'ladi. Ha, insonlarni o'zlari ko'pincha aybdor bo'lishadi. Ya'ni bir inson omili ko'pincha xato bo'ladi. Va oxirgi savolim, deylik, fuqaro kibir jinoyatining qurboni bo'ldi. Bunday holatlarda u nima qilishi kerak? Pul yechilgan vaqtini o'zida murojaat qilish kerak. Qanday qilib ushbu turdagi jinoyatlarni oldini olish mumkin? Fuqaro endi deylik kibir jinoyat bu yerda turlari ko'p. Biz sizga men sizga plastik misol tushuntirib ketaman. Plastik misolda qarayapti, birinchi o'rinda kodni berib qo'ydi deylik, lekin plastikda puli yo'q. Plastikda puli yo'q, icha olmaydi. Har bitta ilovada bo'lgandek, o'sha har bitta bank ilovalarida xavfsizlik bo'lim bor o'zini. Xavfsizlik bo'limiga so'zlamalardan kirib, ishonchli qurilmalarni tekshirib ko'rish kerak. O'ziga tegishli ishonchli qurilmalar. Ishonchli qurilmada begona qurilmani ko'rsa, o'shani chiqarib yuborish kerak. Ya'ni kod deylik klikdan keldi. Klikdan kelgandan keyin telefonda klik ilovasi yo'q. Lekin nima qilish kerak? Klik ilovasini o'rnatib ko'rib, klik ilovasidagi xavfsizlik bo'limiga kirib, o'shandan ishonchli qurilmalardan o'zini qurilmasidan boshqa qurilmani chiqarib yuborish kerak. Deylik telefonda plastikda puli bo'lmasa. Yoki qaysidir zararli ilovani o'rnatib qo'ydi. Zararli ilovani o'rnatib qo'ygandan keyin zararli ilovalar turlari ko'p. Bu o'rnatgan vaqtida ilova topilmay qoladi telefon ichida. Shuning hisobiga o'sha vaqtda o'rnatgan vaqtida internetdan o'chirib, telefonni tozalab olish kerak. Ya'ni sibros deymiz, sibros qilib olish kerak. Bo'ldi. Keyin yana deylik, ichida puli bor. Pulini yechib olib qo'ydi. Pulini yechib olib qo'ygan vaqtida nima qilish kerak? Pulni yechib olib qo'ygan vaqtida o'ziga yaqin ichki ishlar punktiga borish kerak yoki 102 qisqa raqam orqali ichki ishlarga xabar berilsa, pullarni chetga chiqib ketishini yoki qaysidir kartadan kartaga chaqirib ketishini oldini olgan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni Markaziy bank orqali biz bog'lanib, pullarni to'xtatib qolishimiz mumkin. Rahmat Boburjon. Ekranlaringizda ko'rib turgan ijtimoiy tarmoq kanallariga a'zo bo'ling va yangiliklarni kuzatib boring. Ogoh bo'ling, kibir jinoyat qurboniga aylanib qolmang. Salomat bo'ling.